Xullas, jangchilar, manzarani olingda Ilhom aka, qarang. Ustalar, yaxshimisizlar? Video olib boray, Instagramga qo'yib boraman. Ma'qulmi? Ha, o'zingiz tushaverasiz, nima? Ha. Ha, bo'pti. Xullas, shunaqa. Aylanasiga oling, zo'r ekan. Xullas, bitta so'z bilan aytganda, dam olish kerak, kelish kerak, ko'rish kerak, bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Mana Buxoro, mana Buxoromish aka, mana qarang. Xullas, nima bo'lyapti? Buxoro, Xiva, Samarqandni bitta joyga birlashtirgan. Shunga o'xshayapti. O'sha davrdagi madaniyatlar, o'sha davrdagi xonalar tuzilishlarini umumiylashtirishga harakat qilishgan. Menimcha, uddasidan chiqishgan. Yaxshigina mehnat qilingan bu yerga. Tarixiy obidalar yo'q, aylanadigan joy yo'q deydi bir xillar, uydan chiqmasdan turib aytadi. Mana qancha joy bor. To'g'rimi, og'a? Salomat bo'lasizlar.